arkasında Süleymaniye halifelerden Mustafa II. Sîreti geçkin ekenbiz. Zayıflık devrindeki 12. halifelerden bu kişi. 1074. yılda doğulgen. O kişiye saltanat amakısı utgen halife Ahmet II.'den keyin utdu. 1106. yılda. Yani o adam şu yılda vefat etti. Şundan keyin mana bu jiyan Mustafa II. halife bo'ldi. Va bu halife Mustafa II. askerlerini o'zi boshqarardi. Yani janglarga o'zi chiqardi. Polshaga o'zi chiqdi mana jangga. Va ularga g'alaba qildi bir qancha janglarda. Qozoqlar yordami bilan. Qozoqlar o'tgan darsda aytdik, asli bular Ukrainlar, shu Ukrain hududida yashagan xalqlardi, qozoqlar deyilgan. Ular Usmoniylar tarafdori edi, keyinchalik ruslarga o'tib ketishgan. Va Polshadan keyin Azov shahriga yurish qildi. U shaharda ruslar qaysari, ya'ni Petrus qurshab turardi, ruslarni boshlig'i. Qamalga olib turardi u shaharni, Azov shahrini. Borib ruslarni qamalda yechib yuborishlikka majburladi. Shaharni qutqardi ruslardan, ya'ni 1107 yilda. So'ngra Majr diyori, ya'ni Hungarlar diyoriga hujum qildi. Va ularning askarlari Mustafa II'nin qarshisida mag'lub bo'ldilar. Ammo Mustafa II Namsa qo'mondoniga qarshi urush qilganda, Namsaning, ya'ni Avstriya davlatining qo'mondoni Ujin di Safo degani qarshisida xalifa Mustafa II mag'lub bo'ldi. Tis daryosi bor. O'sha daryoni bo'yida Usmoniylar mag'lub bo'ldi. Va o'sha jangda Sadr Azam Muhammad Poshsho ham Usmoniylarning bosh vaziri qatl qilindi. Sababi daryodan o'tishayotganda bu mag'lubiyatning sababi. Usmoniylarning ko'pchiligi daryoda cho'kib ketgan, chunki sel kelib qolgan daryoda. Askarlar aksari suzishni bilmasdan cho'kib ketishgan. Yani sel kelgandan keyin suzishni bilgan odam ham suzolmaydi cho'mchaga. Va keyin u yoqdan o'sha bir guruh daryodan o'tolmay qolib ketgan askarlarda bo'lsa, kofirlar ushlab o'ldirgan. Shuning ta'siridan katta askarlarni yo'qotdi Usmoniylar va bosh vazir ham vafot etdi. Keyin Avstriya qo'mondoni ularni quvdi orqasidan musulmonlarni, ya'ni hatto Bosna diyorigacha kirib keldi quvib. U diyorlar Usmoniylarga tobe diyorlar. Ana shu paytda Usmoniylar Namsaliylar, ya'ni Avstriya bilan urushayotgan paytida ruslarning Petrusi bu fursatdan foydalandi. U ham Azov shahriga kirib bordida yana u yerda egalladi 1108 yilda. Chunki asli yuqorida aytdik, egallamoqchi bo'lib turgan paytda Petrus Usmoniylar borib u shaharni qutqarib oldik ruslardan. Endi Avstriya bilan urushayotganidan foydalanib qaytib kirib olyapti yana. Mana shunday bo'lib ruslar bilan Usmoniylarning janglari boshlandi endi. Shu paytgacha deyarli ruslar Usmoniylarga o'xshaydigan darajadagi kuch emas edi. Ular o'zlarining diyoridagi tatarlardan qutulolmay yotardi. Tatarlar ruslarni boshqarardi. Tatarlar bo'lsa Usmoniylarga tobe bo'lardi. Endi Usmoniylar qo'yib berdi rus davlati kuchayishligiga, o'zlar qo'yib berdi. Ularni elchilarini qabul qilishdi. Urganda kelib ular Usmoniylar davlatini. Elchiga ayg'oqchi degan e'tibordan qarash kerak. Haligacha shunday. Mana ko'p eshitasiz axborotlarni kuzatsangiz, falon davlat falon davlat elchisini haydab yuboribdi degan gaplarni. Nimaga desa ayg'oqchilik qilibdi deydi. Ana shunaqa. Elchilar ayg'oqchi bo'ladi. Qadimdan ruslarning elchilari Usmoniylar davlatiga kelib, ayg'oqchilik qilib o'rganib, keyin o'zlarining davlatini tikladilar borib. Endi urushyapti Usmoniylarga. Keyin yuqoridagi Muhammad Poshsho namsaliklar Avstraliyalar bilan jangda qatl bo'lgandan keyin yangi sadr azam tayinlandi Usmoniylarga bosh vazir Husayn Ko'prili degan. Bu ham o'sha Ko'priliylar oilasining vakillaridan. Ularni o'tgan darsda o'tdik. Muhammad Ko'prili, Ahmad Ko'prili deganlari. Shulardan biri mana bu ham Muhammad Husayn Ko'prili. Va bosh vazir u ham yana Avstriyaga jangga chiqdi. Uning qarshisida Avstriya askarlari mag'lub bo'ldilar, chekindilar va ularni Safa daryosidan nariga ham surgun surib tashladilar. Ya'ni avstriyalik askarlardi. Shu vaqtda o'zida Usmoniylarning dengiz bo'linmalari ham Bunduqiylar imoratini dengiz bo'linmalariga, ya'ni Italiya imoratiga g'alaba qildi. Va Ija dengizida, Yunon dengizi ya'ni,
bazı orollarda kaytarı oldu Osmanlılar bunduk ilerden. Sonra Osmanlılar devleti bilen Avustralya devleti ortasında sulh bulundu. Ve bunduk ortasında ve Rusya ortasında. Ve Polşa ortasında. Bu sulhke Fransiya başkaş buldu. 1110 yılda bulundu sulh. Bu sulhke kura bunu uşa Karlof sulhu deyilnadi. Uşanda Osmanlılar köp joylarda boy berdi. Çünkü ben hazır turta devlet görüşüş gereği de kalan Osmanlılar. Avusturya'ya, İtalya'ya, Rusya'ya ve Polşa'ya. Eğer bunlar bilen ittifak tutmasa Fransa'ya görüşüş gerek. Beşinci devlet hem var. Devlet uzu zayıf hazır Osmanlılar devlet. Anış için sulh kılışı mecbur buluştu ve sulhda Müslümanlar ziyanı gibi buldu. Sulh köp joylarda uşa kafirlerge topşarış ivazı gibi sulh buldu. Mesela Azov mintaqasini Rossiya ololmayotgandi shu paytgacha. Uni Rossiyaga topshirishlikka rozi bo'ldi Usmoniylar. Evaziga ruslar urush to'xtatish kerak Usmoniylarga ya'ni. Va Ukraina yurtlarini Usmoniylar Rossiyaga topshirish kerak. Va Podolya iqlimini, bu iqlim ham o'sha Ukrainadagi mintaqa, ruslarga topshirish kerak Usmoniylar. Va yana ba'zi shaharlarni Polshaga topshirish kerak. Va Dalmatiya shahrini va uyurdu ya'ni va ba'zi orollarni bunduqiylarga topshirish kerak. Bu Dalmatiya shahri Karvatiyada. Shuni Italiya imoratiga topshirishligi kerak Usmoniylar. Va Hungariya shaharlarini va Transilvaniya iqlimini Avstriyaga topshirish kerak. Xullas, davlatni bo'lib beryapti Usmoniylar hozir kofirlarga. Uyda musulmonlar ham yashagan davlatlarda. Shunchasini topshirib ketdi Usmoniylar endi bu katta ayb. Shu paytgacha Usmoniylar bir yer topshirmagan deyarlik. Nima unday bo'lyapti desa, chunki davlat zaiflashib ketdi. Va Avstriya davlati bilan ana shunaqa qilib 25 yillik tinchlik sulhi tuzildi. Ular o'ylagandiki, Usmoniylar shunday qilsak, ular bir bizga urush qilmay turadi deb o'ylagan, lekin aksincha ular ana shunday qilib Usmoniylarni zaiflashtirib, yanada ularni parchalash maqsadi edi. 25 yillik sulh tuzildi. Va ana shu sulhdan keyin birorta kofir davlat Usmoniylarga jizya to'lashligi to'xtadi. Shu paytgacha mana Polshaga o'xshagan davlatlar, hatto Shvetsiyaga o'xshagan davlatlar Usmoniylarga tobi bo'lib jizya to'lab yurardi-yu. Mana shundan keyin jizya berishlar kofir davlatlardan to'xtadi. Bu degani davlat iqtisodi sinishni boshladi degani. Va Nasroniylar aksincha birdan bo'lib Usmoniylarga qarshi turishni boshladilar. Jizya yo'q. Endi jizya bo'lmagandan keyin askarlarga oylik bo'lmaydi. Jihod ham to'xtaydi uning ortidan. Bu tasbih donidek bir-biriga bog'liq masalalar hammasi. Yevropa davlatlari nasoralar hammalari Usmoniylarga qarshi turishlikka ittifoq tuzdilar. Va davlatni taqsimlashni boshladilar. Ular chunki Yevropada islom tarqashidan qo'rqardilar. Uni esa Usmoniylar tarqatardi. Mana shu ittifoqlardan keyin nasorolar bilan davlatni bunaqangi zaiflikka borganligini ko'rib, Husayn Ko'prili podshoh Sodir Azam mansabidan, bosh vazirlikdan iste'fo berdi. Chunki bunaqa qilib davlat boshqarib bo'lmaydi degan kofirlarga topshirib ketish bilan. Chunki endi bu yerda Usmoniylarni o'sha paytlarda ayblaridan biri, agar bir mag'lubiyat bo'lsa bosh vazirdan intiqom olishgan, sen qaramagansan deb. Shuning uchun mana Husayn Ko'prili qo'rqqan. Hozir bir mag'lub bo'lsanglar, men bo'ynimga to'n kiysizlar deganda iste'fo berib qo'yavergan. Bu noto'g'ri siyosat. Mag'lubiyat bo'lsa bosh vazirdan alamni olish. Shunday qilib mana bu odam vazirlikdan ketdi 1114 yilda. Va uni o'rniga boshqa vazir keldi. Inkishoriylar unga qo'zg'alon qildi. Ana shuni bilgani uchun ketganda Husayn Ko'prili. Hozir inkishoriylarga oylik to'lamasa inkishorilar shu bosh vazirni o'ldiradi. Va yangi vazirni ham olib tashlashdi inkishorilar. Uniga boshqa vazir olib kelishdi. Va uni ham yo'q qilmoqchi bo'lib qo'zg'alon qilishdi. Xalifadan uni yo'q qildi deb talab qilishdi askarlar. Ya'ni o'sha inkishoriy askarlar. Xalifa vazir almashtirilavermaydi ha deb rad qildi taklifini ularni. Pul yo'q chunki vazirni almashtirgan bilan avliyo kelsa ham pul topib berolmaydi ularga. Xalifa rad qilgandan keyin xalifani o'zini ham olib tashladilar mansabdan. Inqilob qilib. Bu xalifa ya'ni o'sha Mustafa 2-ni.
1115 yılda onun önüne Ahmet 3.'ünü alıp geldiler. Şu derecede askerler müstabit olup gitken demek. Şimdi bana 13. halife bu zayıflik devredeki Ahmet 3. 1083 yılda doğulgan. Hilafatga 1115 yılda oturdu. Yaşı 32 yaştaydı halife bo'lgan paytida. İnkişoriylarning fikri bilan bir muddat davlatni boshqardi. Yani kimni olib keldisa olib kelishgan, bo'shatdisa bo'shatishgan. Chunki uni o'zini shu inkishoriylar olib keldi xalifa qilib. Va ularga oyliklar berdi. Boshqaga bermasa ham shularga bergan ovoz o'chsin shu askarlar dedi. Va inkishoriylar davlatning bosh muftisini qatl qilishlikni talab qilishdi. Fayzulloh degani bor edi. Chunki ularga patvo chiqarib bermayotgan bo'lgan istagidek qilib muftiy. Ana shu uchun askarlar muftini o'ldirishni so'rayapti xalifadan. Shularda ovoz o'chsin deb muftini ham o'ldirdi. Ammo keyin ularni kattalardan intiqom oldi. Muftiy uchun ham boshqa o'ldirilgan odamlar uchun ham. Va o'sha askarlar olib kelgan sadr azamni nishonchi Ahmad Poshoh deganini uni vazirlikdan olib tashladi. Chunki o'sha odam bu askarlarni harakatlarini boshqarardi, qo'zg'olonlarini. U sodir azamni olib tashlab, uni o'rniga o'zining qaynotasi Hasan Poshohni qo'ydi. Sodir azam, ya'ni bosh vazirlikka. Ammo ko'p turmasdan uni ham olib tashladi. Ana shunday qilib sodir azamlik mansabiga ko'p odamlar kelib ketdi. Odamlar ana shu bilan mashg'ul bo'lib qoldi. Hamma vazir bo'shapti, vazir kelibdi degan gap bilan mashg'ul bo'lib turgan joyida davlat dushmanlari, din dushmanlari bu yerda Usmoniylarni, musulmonlarni parchalashtirish rejasini qilayotgandi. Xuddiki haligi mana Afrika hayotida ko'rasiz-ku, ikkita kik xotin talashib shohlashayotgan joyida arslonlar ularni ovlashtirish rejasi qilayotgan bo'ladi, qarasangiz. Ana shunday bo'lyapti-da. Vazirlik talashib bo'lib yotibdi. Bu yoqda ruslar boshqa davlatlar Usmoniylarni yiqitish rejasini qilyapti. Shu boshlig'ida ularni shu kofir davlatlarni bosh qosh bo'lgan kishi ruslarning qaysari Petrus Akbar. Ya'ni katta Petrus o'sha boshliq, Rusiyaning boshlig'i, ya'ni bu ana shu eng asosiy rol deydi Usmoniylarga qarshi. Nafaqat Usmoniy, balki musulmonlarga qarshi, ya'ni. U shvedlarga g'alaba qilgandi. Va shundan keyin davlat kuchayib ketgandi uni. Va Sodir Azam Numan Kupriy degani kelgandi bu paytda Usmoniylarga. Shu kishi Shvetsiyani ruslarga qarshi quvvatlashlikni muvofiq bo'lmadi. Ya'ni ba'zilar talab qilgan shunday, ruslarga qarshi Shvetsiyani quvvatladik deb, bu Numan Kupriy bu fikrga muvofiq bo'lmadi. Sabab aytganki, ruslar keyin bizdan battar intiqom oladi degan. Nimaga men urushayotgan davlatni quvvatlading deb. Va quvvatlaganimiz bilan shvedlar baribir ruslarga g'alaba qila olmaydi degan. Shuning uchun ham yordam bermadi shvedlarga. Keyin yangi sadr azam keldi. Boltachi Muhammad Poshoh degani. U ruslarga urush e'lon qildi. O'zi askarlarni ruslarga qarshi boshlab bordi va Rossiya imperatori Qaysarni qamalga oldi. Va uning o'ynashi Katrina 1-ni qamalga oldi. Va yuqoridagi Qaysardan keyin shu o'ynash, mana shu Katrina 1 Rossiyani boshqargan. Bu ayol makkor ayol edi. Usmoniylarning bosh vaziri yuqoridagi boltachini boltachi Muhammad Poshohni aldab qo'ydi bu ayol. Unga tilla kumushlar va'da qilgan, mol-mulklar va'da qilgan, muhimi Rossiyani qamalini yechib yubor degan. Endi ayol kishi haligi Rasululloh hadisda aytganlaridek aghlob lirajulin zilubbin aqllik, farosatli kishining aqliga g'olib kelib qo'yadi deganlar. Ana shunaqa bo'ldi. Bu ayol ham juda bir makkor ayol. Nima qilsa qilib bosh vazirni yo'ldan urdi. Maqsad nima? Rossiyadan Usmoniylar qamalni yechib yuborsin. Agar ehtimol ana o'sha yerda qamalni yechmaganda Rossiya davlati yiqilib yo'q bo'lardi. Chunki Usmoniylarda katta kuch bordi baribir. Shuning uchun endi mana shu ayol hozir makr qilyapti. Davlatini yiqilish xatari borligini bilgani uchun Katrina 1 degani. Ammo vazir aldandi shu ayolga va uni taklifiga muvofiq bo'lib Qaysardan ham va uning o'sha o'ynashi yuqoridagi Katrinadan ham qamalni yechib yubordi. Va uni askarlarini ham ularni ruslarning askarlarini yo'q qilib yuborish imkon bo'lib turgan paytida
koyuvardı. Ve iki taraf ortasında sulh buldu. Kofir yıkılıyorken, sulh kılıyorken bu men ayağa turib olib kinsilarga urushaman degani. O'shanda Qaysar qazoqlar ishlariga aralashmayman deb va'da berdi. Usmoniylarga tobi bo'lardi qazoqlar chunki, ukrainlar ya'ni. Va Azov portidan voz kechishligini, Usmoniylarga berishligini va'da qildi. Lekin bu narsaga ular yolg'ondan va'da berayotgandi. Chunki shunday deb Usmoniylarda o'zlarini shaharlardan ruslar daf qovardilar-da, ya'ni Alla aytib ularni haydab yubordi o'zini yurtidan. Keyin shunday ketgan zahoti Usmoniylar bosh vazirni olib tashlashni harakatini qila boshlashdi. Mana qarang, shu bosh vazir o'zi ularga aldandi. Ya'ni shuni o'zini yo'qotishyapti endi. Qrim xonlarining harakati bilan shu davlatga aralashib Qrim xonlari bosh vazirni olib tashlashga muvaffaq bo'ldilar. Va Shved podshohi ham buni quvvatladi. Bosh vazirni olib tashlashligida shvedlarda ham alam bor chunki Usmoniylardan yordam bermadi Usmoniylarga, ruslarga qarshi. Shunday qilib bu boshliq vazirni olib tashlandi mansabidan va uni surgun qilindi Lamnus oroliga Iyja dengizida, ya'ni Yunon dengizida. Undan keyin yangi boshliq vazir olib kelindi, Yusuf podshoh deganini sadr azam mansabiga qo'yildi. U ham kelib ruslar bilan sulh qildi. Sulh bandiga ko'ra 25 yil tinchlik sulhi bo'lishi kerak edi. Lekin kofirlar musulmon odamga sulhga rioya qilmaydi. Ular sulh qildik deb turib, tezda yana janglarni boshlab yubordilar. Chunki o'sha Qaysar ruslarda imperatori shartlariga vafo qilmadi va davlatlarda ishlariga aralashaverdi yana. Aralashmasligi kerak edi aslida. Keyin yana yangi sulh bo'ldi 1125 yilda Adirna sulhi. Unda Rossiya Qora dengizdagi olgan hamma yerlarini Usmoniylarga tushib berdi. Ammo bu tushib berishligi bejizga emas edi, chunki buning muqobilida ruslar Qrim xonlariga jizya to'lab yashardi. O'shanda ham qarang, o'sha jizyadan ularni Usmoniylar xalos qildi. O'shani evaziga Usmoniylarga Qora dengiz bo'yidagi shaharlarni topshirishdi. Demak, ruslar endi jizya ham bermay Qrim xonlariga mustaqil o'zi bir davlat tashkil qildilar mana shu paytlarda. Shu bilan to'xtamaydi urush ruslarda. To Usmoniylik xilofoti yiqilgunga qadar. Undan keyin Turkiyaga ham hozirgi Turkiya davlatiga ham yaqin yaqingacha ham 2015-mi yillarga qadar ruslar eng qattiq dushman edi turklarda, turklar ruslarda. Turkiyadagi inqilobdan keyin endi turklar bilan ruslar ikkalasi opoq chopoq bo'lib qoldi. Ular endi vaqtincha siyosat uchun. Va endi g'arbiy tomondan qarasak, Usmoniylar Bunduqiylarga g'alaba qildi. Italyan imoratiga. Va ulardan qo'llaridagi Krit shahrini, orollarini, ya'ni boshqa dengiz o'sha mintaqadagi orollarni olib qo'ydilar. O'rta Yer dengizidagi orollarni. Keyin italyanlar Bunduqiylar Avstriya imoratidan yordam so'radi. Ular o'zi endi fransuzlar bilan janglardan bo'shab o'tirgandi. Natijada fransuz o'sha Avstriya imperatori Usmoniylar davlatidan so'radi. Bunduqiylardan olgan yeringni qaytarib ber dedi ularga. Usmoniylar davlati Avstriyani bu imperatorning taklifini rad qildilar. Keyinchalik shuning uchun ikki taraf o'rtasida Usmoniylar bilan Avstriya o'rtasida urushlar bo'ldi. Avstriya g'alaba qildi Usmoniylarga. Usmoniylarning sodir azami Ali Pashoh qatl qilindi. Belgrad shahri ham Usmoniylardan ketdi yana 1129 yilda. Va yangi sodir azam keldi, ya'ni bosh vazir. Unga ham g'alaba qildi Avstriya davlati. Xolil Pashoh degani keldi. U ham Usmoniylarga yordam bo'lib kelgandi, ya'ni Avstriyaga qarshi bo'layotgan jangda, ammo buni ham mag'lub qilishdi. Keyin 1130 yilda Avstriya bilan Usmoniya o'rtasida sulh bo'ldi. Bisarus sulhi degan. U sulhga ko'ra Avstriya Belgradni oldi va Serb diyorlarini va Rumaniya davlatini mintaqalarini Usmoniylardan oldi. Ammo Dalmatsiya sohillari bo'lsa, o'sha Karvatiya davlati tarafi mintaqalar, ular Bunduqiylarga qolardi. Va Mavro shaharlari bo'lsa Usmoniylarga qoldi. Ya'ni Yunondagi shahar bu. Orolcha bor, o'sha orolni nomi.
Endi xullas Usmoniylar mana yerlarni boy beryapti. Har sulhda bitta yerni kofirlarga topshiryapti. Ruslar ana shundan ko'rdiki, Usmoniylar zaif. Shuning uchun ochchasiga endi haddi sig'ib ruslar Usmoniylarga talab qo'ydilar. Sizlarni yurtinglardan o'taydigan tojirlarimiz va Baytul Maqdisga ziyoratga borayotgan hojilarimizdan jizya va soliq olmaysizlar dedilar. Xuddi o'zini uyida yurgandek yuradi, soliq to'lamaydi. Ruslar Usmoniylar yeridan o'tsa, tojirimi, obidimi qaysi bo'lsa ham. Haqiqatdan davlat zaif ekan, ana shunaqa paytda muvofiq bo'ldi Usmoniylar bu shartga. Buning ichida endi qancha qancha ayg'oqchilar davlat ichiga kirib, o'rganib, zaif mintaqalarda. Va nima bo'lganda ham ruslar keyin iqtisodiy jihatdan oyoqqa turib oldi. Usmoniylarga jizya to'lamay tijorat qilgandan keyin, soliq to'lamay tijorat qilgandan keyin narx-navolar arzonlashib, ruslar yurtlarida to'kin-sochinlik bo'lib va xalqlari ularni hukumatlariga endi ishonib, mana shu bilan hozir biz bilgan yer yuzidagi eng katta bitta tog'utlardan biri Rusiya davlati tashkil topdi. Va bu yoqda Safaviylar davlati ham zaiflashib ketayotgandi Irondagi. Ularni podshohi Shoh Husayn saltanatini Mir Muhammad Afg'oniston hokimiga tushib berdi. U ham endi o'sha Mir Muhammad Afg'oniston hokimi ham shiya bo'lgan endi paytlarda. Keyin Usmoniylardan Sadr Azam Ibrohim podshoh ana shu fursatdan foydalandi, Safaviylar ham zaif ekan deb va Armanistonni Safaviylardan olib qo'ydi. Karch diyorini. Va buni ko'rgan Rossiya qarab turmadi. Petrus Akbar u ham Dog'iston yurtlarini va Kaspiy dengizi bo'yi mintaqalarini, g'arbiy sohillarini o'sha Ironni Safaviylaridan olib qo'ydi. Endi Safaviylarning ustida Usmoniylar bilan ruslar talash bo'lyapti. Afg'oniston imoratlari bo'lsa, unaqangi aytgulik imorat bo'lmagan paytlarda. Ikkita katta davlat bor asosan, Rossiya va Usmoniylar. Ana shu Safaviylarning yerini talash qilishyapti endi. Ikki taraf o'rtasida urush bo'lib ketay dedi Safaviylarning yeri ustida jang qilib. Ammo Fransiya o'rtaga tushdi. Rossiya chunki shuni talab qildi. Urushdan ojizligini ko'rgandan keyin. Haligacha ana shu Rossiyada ana shu xislat bor qarasangiz. Pismiqlik bu. Qadimda ham shunaqa bo'lgan. Ruslar zaiflashdi deyilyapti qarang. Usmoniylar Safaviylarni yurtini olib qo'yishi mumkin edi. Lekin ruslar zaiflashgandan keyin sulh taklif qilsa, Usmoniylar qabul qildi ana shuni. Usmoniylar ham zaifdi o'zi chunki. Urushdan qo'rqib o'tiribdi ular ham. Fransiya o'rtaga turdi xullas. Rossiya bilan Turkiyaning o'rtasida, ya'ni Usmoniylar o'rtasida Turkiya emas. Va sulh bo'ldi. Shuni sulhni bandiga ko'ra ikki firqa ham shu vaqtga qadar kirib borgan mintaqasiga hukmron bo'lardi. Bir boshqasini yurtiga tajovuz qilmasligi kerak edi. Endi mana bu ikkita davlat sulh qilib tinchib o'tirgan joyida Safaviylar yana oyoqqa turib oldi. Har holda yo'qotib yuborsa bo'lardi. Shu Safaviylar degan dushmandan qutulardik. Safaviylar ham katta bitta tog'ut ular ham. Hozirgi Ironga o'xshagan. Mana subhanalloh deysiz, shu 3 ta kuch o'sha yillarda qarang, bundan 400 yil avval shu mintaqalarda hukmron bo'lgan 3 ta kuch ularki Usmoniy turklar, ruslar va Iron shoh Safaviylar. Hozir ham xuddi shu 3 ta kuch bor. Osiyo mana shu mintaqalarida. Iron davlati bor, mana qarang. Rossiya davlati bor va bu yoqda Turkiya bor, 3 ta katta kuch. Hozir ham ana shu 3 ta kuchni o'rtasida odamlar ezgilanib yotibdi. Bular bir sulh qiladi bir-biri bilan, bir urushadi. Hech qaysi bir keskin qaror olmaydi. Hammasi shu urushmasdan tinchgina hal qilib ketaversak deydi. Uni evaziga o'rtada 10 yildan beri urush to'xtamay, mana xalq ozor chekyapti. Agar urush bo'lsa, ehtimol bunchalik ozor chekmasligi mumkin. Xullas Safaviylar qayta oyoqqa turdi mana. Usmoniylarga urushni boshladilar ular. Ammo mag'lub bo'ldilar va Tebriz shahrini boy berdilar. O Hamdon shahrini Usmoniylar ulardan olib qo'ydi. Bir qancha qal'alarni ulardan oldilar. So'ngra ular yana Usmoniylar bilan sulh qilyapti. Mana yana qarang. Yiqilaman deyotgan joyida sulh qilyapti. Biz Muhammad surasining tafsirida aytdik. Alloh aynan ana shu narsadan qaytardi. Va tadu ila silmi va antumul a'laun. O'zi endi oliy bo'lib turgan joyinglarda kofirni yiqitib tashlash imkon bo'lib turgan paytida tinchlikka chaqirib qolmanglar degan. Ayni vaqtu yiqitib tashlashlikdi kofirni. Lekin mana shunaqa sulhga qaytdi yana Usmoniylar ham.
1140 yılda sulh bo'lib o'tdi Safaviylar bilan Usmoniylar o'rtasida va Shoh Ashrof bu Safaviylarning podshohi o'ldi. Uni o'rniga Tuhmasib keldi. Bular o'sha Safaviylarning podshohi. Va Usmoniylardan talab qildi, Usmoniylar olgan yerlarini qaytarib berishlikni Safaviylarga. Tabiiyki Usmoniylar buni qabul qilmadi. Keyin Usmoniylarga g'azot qildi u. Xalifada urushlikka harorat yo'q edi. Usmoniylar xalifasida, ya'ni qiziqish yo'q. Va askarlar bo'ysunmaydi xalifaga. Va shuning uchun ham keyin inkishoriylar qo'zg'olon qildi, o'sha askarlar. Biz oylik olmay urushaveramizmi degan, chunki tarbiya qolmay ketgan askarlarda oylik olish uchun urushadimi? Agar islomiy tarbiya berilsa, shunda mana sahobalar xurmon danagini surib bo'lsa ham jang qilardi-ku. Va inkishoriy askarlar Sodir Azam bosh vazirini o'ldirdilar. Va dengiz bo'linmasini boshlig'ini ham o'ldirdilar. Nima o'ldiryapsiz? Biz nimaga urushishga majburlayapsan? Oylik bermaydi deb o'ldirgan. Ularni ozori va isyoni haddan oshaverdi. Hatto keyin oxiri xalifani ham olib tashladilar. Uni o'rniga, ya'ni shu yuqoridagi xalifa Ahmad 3-ning o'rniga uning ukasini o'g'li, jiyani Mahmud 1-ni olib keldilar. Bu Mahmud 1-chi avvalgi xalifa Mustafa 2-ning o'g'li. Va bu shunday qilib xalifa olib tashlanib, mana yangi xalifa olib kelindi 1143 yilda. Ahmad 3-chi bo'lsa uzlatda vafot etib ketdi 1144 yilda. Demak, oradan mana 1-chi yil o'tib, yaxshi o'ldirishmadi har holda. Shunday aytayapmiz, Abbosiylardikidan yaxshiroq baribir ham qarasangiz. Usmoniylar tarixi. Chunki Abbosiylarda tirik qo'yishmasdi xalifani olib tashlagandan. Yo ko'zini uyib olishardi, yo o'ldirishardi. Va ana shu Ahmad 3-ning zamonida Usmoniylar davlatiga matbaa olib kelindi. Kitob chop qilish uskunalari Yevropadan. Va Dorul Toba'a, ya'ni kitob chop qilish maskani asos solindi Istanbulda. Mufti shunga muvofiq bo'ldi. Bu yaxshiligi bo'lgan. Yevropadan matbaa olib kelinib, ya'ni uskunalar kitob chop qilishlik uchun. Shu bilan ma'rifat tarqatilgan Usmoniylar ichida. Ammo yomon tomoni, o'sha paytda davlatdagi bosh vazir Ibrohim podshoh deyilgan bo'lgan. Adashmasam Ibrohim podshoh o'sha. Shunday Ibrohim podshoh. Shu odam Yevropaga ayg'oqchilik qilamiz degan e'tibordan Usmoniylarni mas'ullarini jo'natgan. Elchi qilib, konsul qilib ular Usmoniylarga ba'zi ma'lumotlarni taqdim qilgan bo'lsa, taqdim qilgan to'g'ri Yevropa haqida. Lekin ular Yevropadan ta'sirlangan borib. Ularning binolari, binokorligi, yashash tarzi, hayotlaridagi uslublar, yeb ichishlar, o'sha narsalarni olib kelib Turk hududiga, Usmoniylar hududiga tarqatishgan. Ana shundan hozir biz bilgan mana Istanbulda qarasangiz, Yevropaga o'xshash holatga kelib qolgan hamma narsa shu urf odatini ana shu zamonda olib kirishdi. Yevropaning urf odatini. Va odamlarda keyin Yevropaga has qilish boshlangan. Ular go'yoki jannatda yashayapti, musulmonlar bo'lsa do'zaxda yashayapti. Ular unutdiki, Yevropa bu tarixga Usmoniylar bilan janglardan keyingina erishdi. Eng qoloq davlat edi aslida Yevropa Usmoniylar tiklanishligidan avval. Xo'p, endi mana 14-chi xalifa zaiflik davridagi Mahmud 1-chi 1108 yilda tug'ilgan. Hukumatga o'tirganda 35 yosh edi. Haqiqiy saltanatni boshqaruvi esa qo'zg'olonchi Batruna Xalil deganning qo'lida edi. Inkishoriylarning boshlig'i, ya'ni u o'sha sobiq xalifani olib tashlagan va mana u xalifani olib kelgan odam. So'ngra inkishoriylar uni o'ziga ham g'azab qilishdi. O'sha Batrunga ham. Va uni o'zini ham o'ldirishdi. Shu bilan holat tinchidi askarlar ichida. Va davlat yana Safaviylarga urush qilishlikni boshladi. Safaviylar podshohi Tuhmasib degan edi. Unga g'alaba qildi Usmoniylar. Keyin u sulh talab qildi, yana qarang mana. G'alaba qilgandan keyin sulh talab qilyapti. Endi qabul qilmaslik kerak edi uni. Ya'ni Usmoniylar ularga g'alaba qilgandan keyin ular sulh talab qilyapti. Bu ustun kulish ochchasiga, lekin qabul qilaveradi Usmoniylar.
1144 yılda sulhni qabul qildilar va u keyin Usmoniylarga Tibriz shahrini topshirdi. Mana nima uchun sulh taklif qilib qabul qilyapti Usmoniylar? Ba'zi shaharlarni olish uchun. Xo'p, ba'zi shaharlarni olgandan ko'ra ularni o'zini yo'q qilsa mumkin-ku ehtimol. Hamma shaharni oladi. Demak, qo'rqqan. Yo'q qilmasak-chi degan narsadan. Bu nimadan dalil? Tavakkul yo'qligidan dalil. O'zimiz yo'q bo'lib ketsak-chi degan bir his bo'lgan ularda. Bu o'ziga ishonilmayotganligi, tavakkul zaifligidan. Tavakkul zaifligi esa o'z-o'zidan iymon zaifligidan dalil. Mana Uhud jangida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratlarida aytdi-ku, chollardan maslahat so'radilar, bir yoshlardan maslahat so'radilar, hamma o'zining fikrini bildirdi. Yoshlarning fikrini oldilar. Keyin Rasululloh deyishdi, yoshlar biz sizni majburlamaylik, kattalarning fikrini olavering desa, yo'q dedilar. Hali u fikr, hali bu fikr ikki tomonga ham o'ynavermaydi odam, boshliq odam. Bir narsani qaror qildimi bo'ldi, o'shanga azm qaror qilish kerak edi, tavakkal qilish kerak. Fayda azmta fa tavakkal alalloh. Azm qildingmi, Allohga tavakkal qil degan. Har kim maslahat qilib o'tiravermaydi, ya'ni xullas mana bu yerda ham Usmoniylarda bir zaif tomoni shunday edi. Tibrizni oldi to'g'ri safaviylardan, Hamdon shahrini oldi, Luriston iqlimini oldi. Lekin Xurosonga qo'yilgan voli o'sha safaviylar tomonidan Nodir shoh degani bu safaviylar Usmoniylarga taslim bo'lib sulh qilayotganligini ahdlarini qabul qilmadi. Mana safaviylar boshlig'i Tuxmasov sulh qilamiz desa ham ularni voliylari qabul qilmayapti baribir bu sulhni. Va Asfahonga yurish qildi. Asfahonga kelib yuqoridagi Nodir shoh shoh Tuxmasovni olib tashladi safaviylar boshlig'ligidan. Voli podshohni olib tashlayapti ya'ni. Va Tuxmasovni o'rniga uning o'g'li Abbosni qo'ydi. Shu Tuxmasovni o'g'lini. Yosh bola edi, uni qo'g'irchoq qilib boshqarish niyatida qo'yib qo'ydi. Va unga vasiy bo'ldi o'zi. Shu Tuxmasovni o'g'liga, ya'ni vasiy deganda mutavalli bo'ldi o'shani. Usmoniylarga jangni boshladi va Usmoniylarga g'alaba qildi. Mana qarang. Baribir Usmoniylar jang qilishga majbur bo'lyapti va yengilyapti. Qo'rqqan narsasi sodir bo'lyapti. Shu jangni e'tiroq qilganda o'sha Tuxmasovni o'zini ham yo'q qilib, uni o'rnini ham egallab, keyin mana Nodir shohni ham o'rnini egallashligi mumkin edi Usmoniylar. Mag'lub bo'ldi Usmoniylar va Bag'dodni qamalga oldi ular Safaviylar. Bag'dod Usmoniylarga tobi. Keyin davlat sulh taklif qildi. Endi Usmoniylar sulh taklif qilyapti ya'ni. Va ittifoq sodir bo'ldi. Usmoniylar bilan Safaviylar o'rtasida 1149 yilda Tiflis shahrida. Endi hozirgi Turkiya davlati o'tmishidagi Usmoniylarni mana shu narsalaridan siyosat deb foydalanib, hozirgi Turkiyani shunaqa uslubda boshqaryapti. Hamma bilan sulh, hali qarasangiz Amerika bilan sulh qilib oladi, hali qarasangiz Rossiya bilan sulh qilib oladi. Ular o'sha o'tmishidagi Usmoniylar davlatini mana shu ishlarini hujjat qilib qiladi bu ishlarni. Biz aytyapmiz, bu ishlari ularni zaiflik davridagi ishlari. Bizga o'rni emas bu ishlari. Sahobalarning hayotiga qarasak, bunaqa paytlarda ular sulh qilib o'tirmagan, keskin qaror olib oldinga yurgan. Shunday qilib Safaviylar bilan Usmoniy o'rtasida sulh bo'lib o'tdi 1149 yilda Tiflis shahrida. Nodirxon o'zini Forsga podshoh deb e'lon qildi. Mana nima bo'ldi endi? Qora eshakdan tushilib oq eshakka minildi. Tuxmasov podshohligini yo'qotishdi-da Usmoniylar Forsda. Undiga Nodir shoh podshohligi keldi. O'sha eski hammom eski toz degani bu. Va shu bilan ittifoq qilindi. Usmoniylar Forsga hamma olgan joyini qaytarib berishga edi. Endi mana nima bo'ldi endi qarang. Yuqorida o'sha Hamdon, Tibriz, Luriston iqlimini sulhga ko'ra olgandik Usmoniylar urushni to'xtatib. G'alaba qilib turgan joyida o'sha olgan joylarini qaytarib beryapti endi yana. Mana shuning uchun aytdik, bekorga bizga Qur'onda mana shu urush surasida Muhammad sallallohu alayhi vasallam surasida Alloh mana shu oyatni tushirib qo'ymadi bekorga. Wala tahinu wa tad'u ila salm wa antumul a'laun. Sizlar g'olib bo'lib turgan joylarda bo'shashib, zaiflik qilib, tinchlikka chaqirib o'tirmanglar dedi. Allohu ma'akum, Alloh sizlar bilan tavakkal qilinglar degan. Bu xuddiki haligi bitta ho'kizni quturgan ho'kizni bo'yniga pichoqni tiqib so'ymay qarab o'tirishga o'xshaydi-da. Nima qiladi? Shoxlaydi-da keyin u. Bo'yniga pichoq tiqildimi, endi tortib yuborish kerak uni. Keyin davlat Polsha bilan ixtiloflashib qoldi.
ittifoq bor edi aslida avvalda Usmonlilar bilan Polsha o'rtasida. Mana shu ixtilofdan foydalanib Rossiya bilan Avstriya davlatlari Polshaga jang e'lon qildilar. Va Rossiya Polshani egallab oldi. Fransiya keyin Usmonlilar davlati bilan ittifoq tuzishga rag'bat qildi. Polshani Avstriya bilan Avstriyaning ittifoqdoshi Rossiyadan qutqarish uchun. Yaxshiyamki qarang mana. Allohning bir yordami kofirlarda ham bir-biri bilan ixtiloflik qilib qo'ygan Alloh. O'zlarining bir manfaati uchun hammasi ular ham o'zicha katakon bo'lishni istadi. Masalan, fransuzlar Rossiyani yoqtirmagan qadimdan. Va Avstriya davlatini yoqtirmagan. O'shani evaziga bir yordam Alloh tomonidan Usmoniylar va musulmonlarga fransuz davlati Usmoniylar bilan birlashyapti qarang. Kimga qarshi? Rossiya va nimaga qarshi? Avstriyaga qarshi. Hozir ham shunday. Yaxshi hamki Alloh dunyoda ana shunaqangi 2 3 ta katta tog'utlar chiqarib qo'ygan. Bu bejizga emas. Aks holda bitta tog'ut bo'lsa yer yuzida musulmon zot yashashiga kun qolmaydi. Mana bu yoqdan Amerika degan tog'ut bor qarasangiz, yoqdan Britaniya bor, Fransiya bor, Rossiya bor. Bular bir-birini yoqtirmaydigan davlatlar hammasi. Xitoy bor, Shimoliy Koreya bor, Iron bor mana bu yerda. Ana shu Allohni sunnatul mudofaasi deyiladi. Walaula daf'ullohi nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard degan Alloh. Alloh ana shunaqa qiladi, odamzotni odamzot bilan daf qilib turadi. Aks holda yer yuzi buzilib ketardi degan. Bitta tog'ut bo'lib yakka hukmronlik hech kimga kun bermay, shu bilan musulmonlarga yashashga imkoniyat qolmaydi. Shuni asnosida bir tog'ut bilan ittifoq qilinib, boshqa tog'utga urushilinadi. Musulmonlar o'sha asnosida yashaladi. Ko'pchilik bugun aqliga sig'dira olmaydi-ku. Qanday qilib deydi mana Suriyada Alloh akbar deb qurol ko'tarib mujohid qilib yuribdi, mujohid bo'lib yuribdi mana deydi musulmonlar. Bu aniq kofirlarning o'yini deydi. Nima emish? Butun dunyo kofirlar qarab o'tirmas ekan. Butun dunyo kofirlar birdan bo'lsa qarab o'tirmaydi-da, ularda o'zining manfaati bor, shuning uchun qo'yib qo'yadi musulmonlarni. Mana Afg'onistonda qarasangiz, toliblarni qo'yib qo'yishyapti. Bu yoqda qarasangiz, mana boshqalarni qo'yib qo'yadi deganda to'liq bir xilofat tiklanishiga qarab o'tirmaydi albatta, lekin baribir siz aytgandek to'liq qo'g'irchoq qilib qo'ymaydi. Baribir ularga ham kerak, o'zlari manfaatlari bor. Mana bunda ham tarixda shunaqa bo'lyapti. Fransiya Rossiyaga qarshi Usmoniylar bilan birlashyapti. Aslida dushman fransuzlar bilan Usmoniylar bir-biriga. Maqsad nima edi? Polshani qutqarish kerak edi Rossiyadan. Ammo Avstriya Usmoniylar fransuzlar bilan birlashishligiga qarab o'tirmadi. Balki Avstriya Fransiyani rozi qilishga harakat qila boshladi. Venada ahd bo'lib o'tdi, ittifoq. Ikki davlat ittifoq qildilar Usmoniylarga urush qilishlikka. Ya'ni o'g'irlab ketdi qarang, Usmoniylar ittifoqdoshi fransuzlar Avstriya davlati. Fransiyani Usmoniylardan ajratib olishgandan keyin Rossiya urushni boshladi. Arzimas bir bahonalar qilib Azov shahriga kirib bordi. Va keyin Usmoniylar davlati tezda Nodir shoh bilan ittifoq qildilar endi. Bu yoqda Fors Safaviylar imorati bor-ku. Fransuzlar o'g'irlab ketilindi. Rossiya tomoniga qarab o'tib ketdi ular. Shuning uchun Usmoniylar endi Iron shohlari bilan ittifoq qilishga majbur bo'lyapti. Nodir xon bilan ittifoq bo'ldi ruslarga qarshi turishlikka. Mushtarak dushman chunki ruslar Safaviylarga ham dushman, Usmoniylarga ham dushman. Va shu ittifoqdan keyin oz muddat ichida Bag'don mintaqalarida, ya'ni hozirgi shu Moldova shaharlarida ruslarni taqaddumini to'xtatdilar Usmoniylar. Va shuningdek Avstriyani ham Bosniyaga, Serbiyaga, Rumaniya davlatlariga taqaddumini to'xtatdilar. Va Avstriya askarlari maydondan chekindi Usmoniylar bilan Safaviylar birlashgandan keyin. Va Fransiya orqali yana sulh talab qilishyapti. Qarang. Bular bilishyapti-da, Usmoniylar fransuzlarga yaqinroq baribir. Ko'p sulh bo'ladi ular bilan fransuzlar o'rtasida. Shuning uchun Fransiyani o'rtaga qo'yib sulh taklif qilishyapti. Hozir ham xuddi shunaqa. Masalan, Taliban bilan Amerikaning ittifoqida Qatar o'rtada turdi. Yoki hozirgi kunda nima aytayapmiz mana? Mujohidlar bilan Rossiya o'rtasidagi urushlarda, ittifoqlarda Turkiya o'rtada turib yuradi. Chunki mana shunaqangi hamma vaqt o'shani o'ziga bir moyilroq bo'lgan davlat tanlanadi o'rtada shu turib hakam bo'lishligi uchun. Va Rossiya shundan keyin Qora dengizda kemalar barpo qilmaslikka ahd berdi
sulh bo'ldi, ya'ni musulmonlar bilan ruslar o'rtasida, va Azov shahridagi qal'alarini buzib tashlashlikka va'da berdi. Qora dengiz mana Turkiya bilan Ukraina o'rtasidagi dengiz. O'sha yerlarga ruslar kirib borganda chiqib ketishlikka va'da berishyapti, ya'ni. Shuningdek, Usmonlilar davlati bilan shvedlar ham ruslarni ziddiga ittifoq qildilar. Chunki ruslar tinmay o'sha shvedlarga ham hujum qilib turardilar. Bunda ham o'rtada Fransiya turib berdi Usmonlilar bilan shvedlar o'rtasida. 1153 yilda sulh bo'ldi. Va Usmonlilar bilan Namsa o'rtasida, ya'ni Avstriya o'rtasida yana urushlar bo'ldi. Avstriyaga o'sha paytlarda ayol kishi boshliq edi, Mariya Tereza degani. 1153 yillarda. Bu yerda Avstriya bilan Fransiya o'rtasida urushlar nazarda tutilgan, ya'ni chunki bular bir-biriga dushman edi dedik-ku. Vaqtincha ittifoq turgandi Usmonlilarga qarshi, keyin yana dushman bo'ldi bir-biriga. Fransiya Avstriyaga qarshi tabiiyki Usmonlilar bilan birlashmoqchi bo'ldi. Avstriyaga urushlik uchun. Lekin Usmonlilar buni rad qildilar. Chunki fransuzlar vaqtida xoinlik qildi-ku Usmonlilarga. Usmonlilar bilan ittifoq qilish kerak bo'lib turgan joyida Avstriyaga qo'shilib ketgandi fransuzlar. Endi bor degan. O'sha ittifoq qilgan odaming bilan urushaver. Avstriya bilan deb fransuzlar ittifoqiga rozi bo'lmadilar. Natijada Avstriya g'alaba qildi Fransiyaga. Bundan Usmonlilar tabiiyki xursand bo'lgan. Endi ko'ryapsizmi, qarang. Agar bitta davlat bo'lsa, musulmon davlat, qanchalik zaif bo'lgan taqdirda ham kofirlar musulmonlarni rioyasini qilar ekan mana. Yordam so'rar ekan musulmonlardan. Ittifoq tuzishga harakat qilar ekan ular bilan. Bugun kundagidek xor bo'lmaymiz har holda. Qaysi kofir davlatga borsangiz, musulmonligingizni bilsa, hammasi Marsdan kelgan odamni ko'rgandek sizga alangilab, ana shunaqangi xorlik bo'lmaydi baribir. Qanchalik zaif bo'lsa ham bitta davlat bo'lsa agar. Mana shuni tasdiq etyapmiz. Usmonlilar shunchalik zaiflashgan davrida hali Fransiya, hali Shvetsiya qarasangiz, ulardan yordam so'rab shuni ittifoqiga kirishga harakat qilyapti. Sulh tuzyapti kofirlar ular bilan. Buni tasdig'i mana hozir sizga shu jihod orqali shunaqa davlat tiklansa, shunday musulmonlarga ozroq izzat kirishligi. Bizni davlatlar, qarang, O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston deysizmi? Rossiyaga boribmi, Amerikaga boribmi? Shartini qo'yaryaptimi? Men o'zim davlatimda mana bunday qilaman, sen bunday qilasan, meni yurtimni askarini olib chiqib ketasan, bazangni olib ketasan degan narsani. Yo'q, o'sha aksincha. Shu katakon davlatlar, Rossiyami, Amerikami, nima desa shuni aytganini qilar biz davlatchilar. Buni muqobilida Afg'onistonni qarang. Hali Taliban to'liq uni egallagani yo'q Afg'onistonni. Ikkinchidan, endi zaifligini bilamiz. Iqtisodiy jihatdan tamom bo'lgan davlat Afg'oniston. Hech qanaqangi ishlab chiqarish ham yo'q, hech narsa yo'q. Musaffo osmon ham yo'q, hamma yo'q, bombardimon. Lekin ko'ryapmiz mana muzokaralarda borib shartini qo'yaryaptimi? Dunyodagi eng katta-katta davlatlarga borib, ularni vakillari bilan uchrashib, shartini qo'yaryapti. Elchixonangni qilmaysan meni yurtimda, askaringni olib chiqib ketasan, bazang qolmaydi, uning qilmaysan, buning qilmaysan degan shartlarini qo'yaryapti. Ana shu dalil deyapman sizga. Agar dunyodagi eng qoloq davlat bo'lsa ham bitta davlatimiz bo'lsa, hozirgi zamondagidek xorlik bo'lmaydi mana. Faqat kofirlar aytganini qilib o'tiradigan. Bu nimadan orqasidan kelar ekan? O'sha dunyodagi eng qoloq bo'lsa ham bitta davlat bo'lishligi uzoq yillik bo'lsa ham mana shunaqangi jihod orqasidan keladi mana. Va shunday qilib Sulton Mahmud 1 1168 yilda vafot etdi. Xalifa, ya'ni. Va undan keyin uning ukasi Usmon 3 qoldi. Ya'ni 15-chi bu xalifa, zaif sultonlardan bu ham. Usmon 3-ning siyrati. 1110 yilda tavallud topgan. Xalifalikka o'tirganda yoshi 58 yoshdan oshgan edi. Endi haligi odat yo'qoldi, qarang. Aka-ukalar bir-birini o'ldirardi-yu o'timsiz. Alhamdulillah o'sha odat yo'qoldi mana. 50 yosh ukasi turibdi. Usmon 3-chi o'tgan xalifani zamonida yashagan demak bu. Endi bu zamonda lekin haligi sadr azamlarni o'ldirish ko'p edi. Vazirlarni. Va ana shunday qilib mana Ali podshoh degan sadr azamni ham o'ldirishdi. Davlatni boshqarolmayapsan deb uni o'rniga Muhammad Rog'ib podshohni qo'yishdi. Va bu podshoh Usmon 3-chiga yordamchi bo'ldi va islohotlarga yaroqli odam edi. Va xalifa kechqurunlari ko'chalarda o'zi izg'ib yurardi. Odamlarni xolaxvorini ko'rib, hali Umar radhiyallohu anhu ga o'xshab, odamlarni tekshirib yurardi. Bu endi baribir xalqparvar bo'lganligidan dalil.
xalifani usmon uchinchini. Bu aslida usmon birinchini siyratida bo'lgan. Ular usmon ismini qo'ygan, o'sha bir bobosi usmon birinchiga, ya'ni usmon g'oziyga o'xshasin deb shunaqa ismlarni qo'yishgan. Shuning uchun nima aytamiz, usmon ismini olgan xalifalarga qarasangiz, usmoniylar ichida hozir bu usmon uchinchisi bo'lsa, usmon ikkinchisi ham o'tdik, harakat qilgan usmon birinchiga o'xshashlikka. Shu ismni dahli, ismni foydasi, odamga bir ism qo'yilsa, o'sha ism sohiblarini tarixdagi shaxsiyatini hosil qilishga harakat qiladi odam. Bu narsa yo'q bo'lib ketgandi, ko'chada izg'ib yurib xalq ahvolini tekshirib yurish yo'q edi. Endi usmon uchinchi shuni qaytadan asos soldi. Buni aytdik, o'sha usmon birinchini siyratida aytilingan, o'zi ko'chalarda yurib, u hali xalifa emas edi, u sulton ham emas edi, bor yo'q bir amir edi u usmon. O'shanda xaloyiqni hol ahvolini ko'rib yurgan va odamlarni holatini isloh qilardi va 1171-yilda vafot etdi. Endi uni siyratda bo'lgan boshqa urush janjallarida zikr qilmabdilar, chunki yuqoridagidek hali qarasangiz Fransiya bilan ittifoq, keyin ular bilan urushib qolib boshqa bilan ittifoq, Rossiya bilan urush, Iron bilan urush, bir xil ssenariy takrorlanavergan shu. Hammasi zamonda bo'lardi.